Ko'chaning boshida bitta bola bor. Isma Jo'xon jonimga tegdi. Ey jonim. Haqiqatan sevib qo'yaman. Hozir ilonni ko'rgandek bo'laman deb. Taqdir taqozosidan jonlagan pochcha bo'lib qoldi. Uh dedim. To'xta, bojalarga yaqin bo'ldim men dedim. Uylangandan keyin voy uylanib ketdi. Deshadi, esalari qotadi qizlari. Nima menda unaqa bo'lmaydi-ku. Nima yasiz dedi qizim. Siz hali ham bilasiz-ku. O'tgan haftada ko'rsatdimman, ketdim ma'lum. O'tgan haftada ko'rsatdimman, uzr. Bir haftadan bir majbus to'kda yashayapman. O'kay, haqiqatan katta bola darvozani oldida kirib kelayotganda biz tashlayapman. Ko'zlari mamnaqa ishib ketgan. Bunaqa kaltim hozir ham esa yomon bo'lasiz. Bilasiz, sun soch ikkalamiz yoshingdan katta bo'ldik. Kalam Jo'xon aka bilan. O'zingiz bilasiz, o'zingiz bilib-bilib javob beraveringiz, nima demadingiz? Numa Nutrimakon mahsulotlari siz uchun.